Salom hammaga, sizlar bilan Jaster. Bugungi videomizda Buldur Bobangiz qilib ko'ramiz. Xo'p, video boshlanmasdan oldin от души like bosib kanalga obuna qo'ying, chunki biz 3 ga ozgina qoldik. Tezroq 3 ga bo'lishimiz kerak. Demak, biz videoni boshlaymiz. Xo'p, menda hozir 400 bulkoin bor, salkam. Ana shunga opengiz qilib ko'ramiz. Xo'p, tezroq like, comment, obuna bosib tashlaysizlar. Yaqinda, xudo xohlasa, yaqinda Buldrop bilan shartnoma olamiz. Birinchi o'rinda men bir ikkita narsa pul postlar olmaganman. 10 level bo'lib qolgan. Yaxshi, yaxshi opengiz bo'lib turgandi. Xo'p, iloji boricha pul postdan ko'tarishga harakat qilaman. Men past tilasam ekan, tepani ko'pincha yaxshi narsa bermaydi, lekin bu yerda ham mayli. Harakat qilib ko'ramiz birinta va mayli. Чё-то yaxshi bermadi. Xo'p, mana ikkinchisidan 99, yaxshi. Уже balansimiz 500. 500 уже balansimiz. Давайте, личный kabinetda hali ko'rsatmagan narsalarim bor sizlarga, taq qo'ygan narsam bor. Mana shularni sotamiz. Yaxshiga taxminan 1000 balansim bor. Lekin keyinchalik ko'ramiz. Hozir men zo'r кейс topib olganman. Bu postlarni hozir ozgina yig'ishtirib chiqaylikda. Так, bir 15 larga borarman bugun deb turibman. Xo'sh, keyslarga o'tamiz va opengesni boshlaymiz. Pastda bitta keys bor. Taxminimcha tik-tak degan keys, menimcha hamma bilsa kerak, ajoyib keys. Men PUBG'daman. Standartda bo'lsa kerak, PUBG'da ham bo'larmi? Xo'p, yo'q, menimcha shu bu PUBG ekan. Установка o'tish kerak. Xo'p, установка o'tib, keyslarda tik-tak degan keys bor. Ana shuni от души ochib tashlaymiz. Xo'p, вообще четкий opengiz bo'ladi. Javob beraman, shuning uchun videoga like bosib, kanalga obuna qiling. Xo'p, tezroq biz shartnoma qilishimiz kerak. Xo'p, mana shu yerda o'tib ketdi menimcha. Yo, o'tmadimmi? Qani ko'raylikchi. Xo'p, o'tib ketibman. Sekin-sekin tushiraylikchi. Xo'p. Qani, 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 qani. Tik-tak degan keys, mana topdim. Xo'p, ana shuni ochamiz. Полный faqat shuni ochamiz. O'rtacha riskda, давайте. Bosib, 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 bosib tashlaymiz. Yaxshi bersa kerak. Endi nima deyman? O'tib ketding. Mayli. Xo'p, yana bir ochib ko'ramiz. Tez-tez пропустить bilan bam-bam bosamiz. Yaxshi, уже bittasi yaxshi. Xo'p, yana bir ochib ko'ramiz. Xo'p, yana bir ochib ko'ramiz. Давайте. Yaxshi, bu ham yaxshi. Yaxshi плюс. Xo'p, bu salgicha минус. Mayli, yana bir ochib ko'ramiz. Xo'p, bu ham минус. Yaxshi deya olmayman-u, mayli, yana bir ochib ko'ramiz. Xo'p, yaxshiroq плюс bersa kerak. Без пропуск ochib ko'ramiz va o'tib ketding 400 dan. Mayli. Yana bir ochib ko'ramiz. Вообще четкий кейс bu. Ochishlaringizni maslahat beraman. От души. Xo'p, to'xta, mayli, yaxshi. Bu 111. Bu yaxshi, ko'ryapsizlarmi? Плюс beryapti. Bu juda ham zo'r, ajoyib keys, ham arzon, ham yaxshi beradi. Ko'pincha faqat sal ko'proq balansga ochib ko'rish kerak. Biroz qotdi, mayli, bildirib. 23, чё-то минус, 300 balans bo'lib qoldik. Yaxshilab narsa ber. Давайте, tik-tak eng yaxshi keys o'zi shu. Xo'p, чё-то yaxshi bermayapti. Chiqamiz. Bu keysdan chiqamiz, boshqa keys ochib ko'ramiz. Xo'p, 99 dan ochib kiramiz. Albatta, 99 lik keys. Промокод olmaganman, lekin yaxshi narsa bersa kerak endi. Давайте. Ochamiz. Yaxshi narsa ber. 74 mi? Yo 93 ekan, mayli. Плюс, плюс yo'q, ikkinchi минус, ozgina минус ketdi. Kichkina narsa ochib ko'ramiz. Давайте, 99. Bitta 60 yuzidan ochyapman. Endi bir 120 yuzi ber, hech bo'lmasa. 56 mi bu, qancha u? Na, мусор u bu. 38 jalla, boyagi 69 ham yaxshi berayotganda, чё-то keysni almashtirish kerak. Чё-то keysni almashtirish kerak. Xo'p, давайте. Nima tushiramiz ekan endi? Boyagi tik-tak keysga qaytamiz. Eng yaxshi keys shu bo'layotganda video olishdan oldin. Xo'p, mana shuni ochib ketamiz. 5 talikmi, 4 talikmi, 3 talik, 4 talikmi? Давайте. 4 talik ochib ko'ramiz. Плюс bersa kerak, bilmadim. Давайте. Давай, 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 25 dan baland berish kerak. Hop, bittasi plyus, u yaxshi, 20, 20 plyus bo'laveradi. Bizlarga bo'laveradi, mayda-mayda bo'lsa ham bo'laveradi. Yana bitta ochib ko'ramiz. Bittalik, давайте. Hop, так, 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 так. O'tib ketdi-yu. Plyus 81 dan. Чё-то не то, чё-то не то beryapti-da. Yaxshiroq narsa bersa yaxshi bo'lardi deb qolaman. Чё-то yaxshi, bu 40 mi, shunaqa. Yaxshi. Ozgina plyus va bu keysdan chiqamiz. Jaroqa plyus bermayapti. Iloji boricha qimmatroq keys ochsak, mayli, tik-tak ochib ko'ramiz yana. Hop. Так. Pul pasimiz necha bo'ldi? Haliyam 11 bo'pti уже. Уже 11 bo'pti. Hop. Так, nima tushar ekan endi bundan? O'rtasini ochish kerak menimcha. 877 lar hayotda tushmaydi, men aniq bilaman. Men aniq bilaman. Bu qancha? 27, o'rtadagi 35 edi, бля. Yo, 283 mi? Okey. 35 edi, 31 ekan. Ha, так. Mayli, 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 mayli. Majbur. Baribir qimmat narsa tushmasdi, bilardim, sotaveramiz. Hop. Biroz shamollaganman, e'tibor bermaysizlar. Так. Xo'sh, endi yana tik-tak ochish kerak, yana tik-tak ochish kerak. Hozircha yana shu keysni ochish kerak menimcha desam, qimmatroq keysga pul coin ham yetmaydi. Hop, так, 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 так. Qaysi keys edi? Pastroq tushib ko'raylikchi, qani. Tik-tak, qanisan tik-tak? Yo'q. Tati musulmon. Ko'raylikchi, qani. Mushroom degan ekan. Katta riskni ochib ko'raylikchi. Нормальный bersa kerak. Endi. Hop, 94 mi? 112, yaxshi, 2x qilib berdi. Вообще чёткий. Вообще чёткий. Xo'p. Yana bitta ochib ko'ramizmi? Yana bitta ochib ko'rsakmikan, a? Nima deysizlar? Yana bitta ochib ko'raylikchi, qani, nima bo'lar ekan? Ko'ramiz. Так, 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 так. Mifikdan o'tib ketding. Xo'p, qancha endi bu? Eng pastida 23, блядь. 150 dan o'tib ketdi-yu. Mayli, chiqamiz. Xo'p, hozir farqi yo'q. Hozir tik-tak beryapti faqatgina. Yana bitta ochib ko'ramiz. 665. Yana bitta ochib ko'ramiz. Yaxshi, 9000 beryapti. Ko'rasizlarmi? 69 dan 1000 beryapti. Voy, бля. Skrinshotga olib qo'yish kerak buni сразу. Skrinshotga oling. Bo'ldi. Так, buni maqtanamiz. Keyinroq olib qo'yamiz buni albatta. Xo'p, личный kabinet va вообще четкий, taxminan 2000 mi balansim bor. 2500. Общий hisoblaganda 3000 u yoq bu yog'i bor. Xo'p, buni sotib yuborsakmikan? Mayli, turaversa qolganlar. Xo'p, 2500 balans, вообще четкий, 2500 balans, ha. Xo'p, voy boy, ko'raylikchi. Boshqa keysga o'tarmiz. Xo'p, yana tik-tak ochib ko'ramiz. Endi tik-takka kirib olay hozir. Yana tik-takdan ochdik yana bittalik. Xo'p, ozgina kesyapman videoni, nimaga deganda, o't unga. Mayli, bu ham yaxshi. 100 plyus sal kam. Nima deganda, video cho'zilib ketmasin deyapman. Xo'p, yana bitta ochib ko'ramiz. Nima berar ekan? Давай, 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 давай. Ana bunda qolsa ham yaxshi edi. Yaxshi, bu ham yaxshi, ko'rasizlar. Faqat tik-tak plyus beryapti. Xo'p. Давайте, давайте, давайте. O'tmayli, bunda unaqa katta minus emas. Mayli, shunda ham amaliymiz. Давайте, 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 ochamiz, ochamiz, ochamiz. Bam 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 bosamiz. Xo'p, risk qilishdan qo'rqmaslik kerak. No risk, no Ferrari. Давайте. Xo'p, так, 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 так. Balansimiz вообще 2 3000 balans, bemalol ochaveraman. 1000 dan o'tib ketdi yana. 1000 dan o'tib ketdi. Mayli, yana bitta ochib ko'ramiz. Давайте, nima tushar ekan? 66 lik narsa tushmoqchiman. Mayli, 66 lik tushdi. Yana bitta ochib ko'ramiz. Xo'p. Video kommentariyasida qaysi keys ochishni aytib ketinglar, men o'zim ochaman shu keysni. Xo'p. Yana bitta yomon. Yana shuni ham bitta yaxshi ber, bitta yaxshi ber. Yaxshi, 78 bo'laveradi bizlarga. Anaqa. Minus yaxshi, 100. Давайте yana bitta ochib ko'ramiz. Пропустить bilan yaxshi, yana 100. Yana bitta 900-800 lar berib yubormasmikan? 183 yaxshi. Вообще четкий. Вообще четкий, 100 plyus beryapti. 93 yaxshi, bu ham yaxshi. Xo'p. 350, вообще четкий. Balansimiz 789, taxminan 3,5 ming bo'lib ketdi balans, общий balans. 66 bo'laveradi. Xo'p, yana bitta ochib ko'ramiz. Endi minus bersa kerak desam, mana minus berib boshladi. Yana bitta ochib ko'ramiz. Endi plyus beradi. Вообще четкий. Xo'p, yana bitta ochib ko'ramiz. 74 bo'laveradi plyus. 5 plyus bo'lsa ham bo'laveradi. Xo'p, 48, что-то yomon bu. Xo'sh. 74 bo'ldi. Balans yo'q, 74 tushdi, 48 tushdi. Yana bitta ochib ko'ramiz va что-то yana musor tushyapti. Xo'p. Давайте, давайте yana bitta ochib ko'ramiz. Без пропуск. Tik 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 qilib aylanib мусор ga tushib berdi. 43 mi? 41. Xo'p, yana bitta ochib ko'ramiz endi, majbur. Ko'raylikchi, normal endi berib qolsa kerak deb turibman, lekin yana 66 beryaptimi? Xo'p, mayli, bo'laveradi. Xo'p. Yana shu narsa menga hech tushmadi, lekin baland tushdi. Xo'p, endi 10 talik yuboramizmi? Bitta gaz, bitta yana. Давайте. Bitta yuboramiz, 690 ga nima tushar ekan, ko'ramiz. Bitta yuboramiz, yetarli. Ko'p kerak emas, bitta. Xo'p, yaxshi, yaxshi, full plus, vo, full plus, pluslarimiz 796. 100 plus qildik. Xo'p, yana bitta ochib ko'ramizmi? Kichik riskda ochyapman-da, shuncha plus bo'lyapti. Yana bitta ochib ko'ramiz. Tik takda eng yaxshi keys bu. Xo'p, tak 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 tak, yaxshi, yaxshi. Xo'p, anaqa mayli. 100 minus qildik endi, boyagi plyusni qaytarib oldi. Xo'p, bola, unda videoni sekin to'xtataveraman. Ikkitalik ochaylik. Videoga like bosib, kanalga obuna qo'shishni unutmang. Tez orada biz shartnoma olishimiz kerak. Hammaga xayr.